Alina Kabayeva yana sanksiyalarning nishoniga aylandi. Britaniya va Yevropa ittifoqi ortidan AQSh ham Kabayevani jazolashga qaror qildi. Putin bilan munosabati uchun sobiq gimnastikachiga sanksiyalar kiritdi. Alina Kabayeva joriy paytda Nationalnaya mediagruppa direktorlar kengashi rahbari bo'ladi. U AQSh Moliya vazirligining sanksiyalar ro'yxatiga tushdi. Vazirlikka ko'ra, Nationalnaya mediagruppa ham Kreml parast media imperiya bo'ladi. Alina Kabayevani yana sobiq deputat sifatida ham ko'rishadi. Amerika tomoni Alina Kabayevadan tashqari yana rossiyalik 6 milliarder va 30 dan ortiq yuridik shaxsni ham nishonga olgan. Shu yil may va iyun oylarida Britaniya va Yevropa ittifoqi ham Alina Kabayevani jazolashga qaror qilgan. Har ikkolan ham bunga Kabayevaning Putin bilan yaqin shaxsiy aloqalarini sabab qilib ko'rsatishgan. Xuddi shu tufayli u ham Ukraina suverenitetiga putur yetkazuvchi amallar va siyosatni qo'llash uchun javobgar ekanligini aytishgandi. Kabayevaning Putin bilan munosabati uzoq vaqtdan beri nafaqat Rossiya, balki G'arb matbuotida ham ta'kidlangan mavzu bo'lib kelgan. Shu yil aprel oyida Wall Street Journal AQSh Alina Kabayevaga qarshi sanksiyalar tayyorlab qo'ygan, ammo Putinni g'azablantirmaslik uchun so'nggi daqiqalarda ularni qo'llamaslikka qaror qilgan haqida yozgandi. So'nggi yangilikka rasmiy Kreml munosabati hozircha ma'lum emas. Ukraina urushi esa o'zining 6 oyiga kirib bormoqda. Rossiya esa halicha ortga qaytadigan ko'rinmaydi.